Barchaga assalomu alaykum, do'stlar. Mana sizlar bilan yana ko'rishib turganimizdan bag'rotda xursandmiz. Bu mani kanalimga. Ultra. Qaysi kanali? Ultrami? Ultra. Ведущий bo'laveryapman-da. Мужик san, do'stim. Shit. Ultra PUBG kanaliga xush kelibsizlar, do'stlar. Bugun sizlar bilan Shahzod aka, Ixa, Ultra hamda G'ayrat aka, Assalomu Bezod alaykum. aka. Quyoshim. Charchamayapsiz. Akalar, ko'p so'rardinglar, tanka bilan ham reaksiya qiling derdinglar. Mana tanka. Ko'p so'rardinglar, Ixa bilan yana qiling. Mana Ixa. Ko'p so'rardinglar, G'ayrat aka bilan. Mana bitta videoda hammalar mix, akalar. Endi qulog'im anchagacha O'zim yig'dim ham dursan. O'zim yig'dim. Voy, tvorog. Ya akalar, eng qizig'i, rostdan biz Ixani o'zi bilan olmoqchi edik. Keyin Tezod tog'a qo'shildi. Mana ikkitasi qo'shilib oldi demoqchi bo'lyapti. Yo'q. Bizlar qo'shilib oldik. Ketdik, yuring, tanka boshqa ketganimiz yaxshi edi. Qo'yib, iltimos, qo'yib. Qo'yvor, iltimos, qo'yvor. Yo, oldingi safar men aytib ham qo'ygandim bitta videoda Fezod tog'a bilan chiqaramiz deb. Keyin vaqtimiz bo'lmadi. O'sha eslarga tushib qolib o'zlari yozdilar. Keyin Shahzod akani oldilarida biz запись qoldik desam, man ham tushib beraveraman dedilar. Как man xijolat qiluvdim, akani vaqtlari bo'lmaydi deb. Fokus anaqa xiralashib Yo'q. ketdi. Yo'q, нормально, нормально. Yo'q, shart emas, aka, o'zi anavi нормальный odamlarga fokus kerak emas ekanda, o'shanga. Oo, ana. Mani ham keyin sal xunuklashtirib qo'yadi o'zi. Xullas, akalar, biz Tailanddamiz, xabaringlar bor. Bugun soat 15:00 da IRL stream bo'ladi. Faqat APG Gaming kanalida bo'lib o'tadi. Hammanglarni streamga hozirdan o'tib, laykini bosib, qo'ng'iroqchasini yoqib qo'yinglar. Уже stream planga qo'yilgan u kanalda. Streamda hammanglarni kutib qolaman. Bugun biz streamni portlatamiz va Tailandda. Xo'p, akalar, xullas shartlarni bilasizlar. Mana shu 25 ta videoga biz reaksiya bildiramiz va har bittasiga 1 dan 10 gacha ball berishimiz kerak. 5 minutga kelishuvdik-ku. 5 minutlik video mana, aka. 5. Ha, bizada unaqa anavi Ixanikiga o'xshab 10 minutlik ibratli videolarga reaksiya qilishimiz shart emas, aka. Biz yosh bolalarning ustidan kulmaymiz. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ketdik. Bo'ldi. Xohlaysizmi, xohlasangiz Bekmirzaga o'xshab seriallarga anavi reaksiya beramiz. Bo'ldi. Akalar, bo'ldi, boshladi birinchi video. Go. To'xtang, like Best bosib shot qo'yinglar. in the world. Shuncha odam. Obuna bo'lishingiz. Ha, like bosinglar, akalar. 1 million bo'laylik, biz ham bir Ha. knop. Birinchi video. Ha, shunaqa. Ikkita odam otga chiqmoqchi. Qanaqa qilib daraxtga Ko'rmagan, chiqib ketyapti? umuman. Venom, Venom. Venomdan shunaqa Ha. hozir Venom. Oh, havoda uradim hozir. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Urmoqchida, o'shaning uchun sakradi. Yo'q. Oy! Qanaqa qilib bunaqa bo'ladi u? Ikkita bitta o'qda ikki kishini urdi. Otda ketayotgan odamni ham havoda uryapti, ham ikki kishini uryapti. Qanaqa qilib bunaqa bu? Barg anaqa barglarni orqasidan uryapti. 200 metr. Aka, qaragani ham yo'q, прицел ham olgani yo'q. Yo, birinchi Yo'q, bo'lib cheat конкретный bo'lishi mumkin emas. Ya, aka, bu Va bularni elotida yo'q unaqa ish. Bular shunaqa professional bo'lib ketgan TikToklar. Qo'ysangchi, Abdulaziz, ko'ryapsiz-u? Chetini tekshirsa bo'ladimi buni? Ha, qanaqa qilib? Bu cheti bo'lganida mana bunaqa skinlar, mana bunaqa qimmat pulli akkaunt o'ynamasdi. Shuni aytaman. Ha. Shuni aytaman. A, balkim u ham cheatdi. Milliondan один demoqchi-da. Da, Aka, Yo'q, lekin bor, Нереальный bunaqa hozir bunaqalarni ko'pini ko'ramiz hali, aka. Xo'p. Necha baho berasiz, shuni ayting. Necha baho berasiz? 10, 10 ga 10 полный. Men ham 10 beraman. Bu chunki hamma tomonlama maksimal shou qilib berdi bu. Ham uchdi. 10 birinchi. Sizlar ham baho berib ketinglar kommentariyada. Granata bilan uradi. Oy. Minib olsin. O! Qanaqa qilib yana o'ldirib ustiga minib olyapti? Shunaqa o'yinchilar bor, aka. Yo'q, qo'ysin. Men ham shunaqa o'ynayman. Bu uyushtirilgan. Bu uyushtirilgan lekin. Ha, uyushtirilgan bo'lishi kerak bunda. Lekin uyushtirilgan ham qanaqa, mana men streamda o'ynayman-ku. Stream snayperlar bor, shunaqa qilib keladigan. Uni aytmaysizda, o'zi uchib kelib qoladi shunaqa. Yo'q, uyushtirilgan bo'lsa ham buni qilish qiyin-da. Ha, qiyin, Anaqa qiyin uyushtiriladi. harakat. Kimdir falon falon para falon degan. Ha, Para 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 kelyapti. Ha, lekin urush ham qiyin. Lekin. Qiyin, Ha, конкретный. Mana necha baho beramiz bunga? Baho Bunga 9. Men 9 beraman. Men endi uyushtirilganiga 8 beryapman. 7, sizchi? 8. 8 o'rtalama 8 7 9. Uyushtirilgani uchun. O'rtasidagi 8 bahoni. Akalar, bular pastda, mana ko'ryapsizlarmi? Pastdan keladi-da ular. Bizlar endi Xudoga shukr, mana. Ozginadan keyin o'zingiz ham pastdan kelasiz. Shunaqa. Qo'y. Keyingisi. Bu yana minib olyapti, aka. Ha, uyushtirilgan ekan, to'p bir oxirgi odam ekan. Amerda urdi, qayerdan urdi? Ye, ha, havoda uribdi, adashmasam. Uy, opasi uchibdi. Urib добить ham qilgan, qarang. Voy. Ikkinchi o'qqa ham. Qanaqa bunaqa bo'ladi u? Ko'ringlar. Прицел qayerda? Yo'q, bo'lib turing. Ya bu anavda Shamol tezligi. Bu повторный. Shamol tezligi. Bu ana odamni лицо sidan ko'rsatyapti. Qanaqa qilib o'lganimni ko'raman deb повторный anaqa лицо ga kirgan. Mana bu yerda Ha, bu yerda aniq ko'rsatmaydi. Mana Lekin вообще jinni uribdi. Dabit ham qilib olgani. Невозможно u unaqa qilish. Mana shu videoga masalan shou qilganligi uchun 10 bersa bo'ladi. Men ham 10 beraman bu videoga konkret. 8. 9 u 8. Oo, 9 u 8. Men 8 beraman. Xo'p. Sizlar 10 berishinglar uchun nima qilish kerak? U havoda istonni yechib yuvinib olish kerak. Tasavvur qil, PUBG'da tepadan sakrasang o'lib ketasan. Ha, bu tepadan sakrab o'lmayapti. Yo, jon Yo, o'zi ketyapti, o'lmaydi, ana unda jon sakraganda Ana unda, ha. Ha, yo'q, Ha, e. unda sakraganda o'lmaydi. Multfilm bo'lib ketgan hozir PUBG aka. Unda 10 beraman. Yo, именно mana shunaqada sakrasangiz o'lmaydi. Ha. Tepa binodan sakrasangiz joni ketadi-da. Ha. Escapa la pelota y va Modric, va. Señoras y señores, va Modric, va. Habilita a Vinicius, va a Benzema. Fantastik. Oxirgisini ataylab Oy. Aka, to'rttasini uryapti-da. Ko'zim o'ynab ketdi mana. Qanaqa Man успеть qilyapti? tushunmadim. Bor shunaqa игрок. Короче, uchib keldi-da. Uni ko'rdim. Nimaga unaqa bunaqa? Qanaqa? De, как bular? Aka kasali bor, O'zini tutqanog'i bor. Ha. Telefon ha bu? Ha? Qo'llari asabiy, ha, telefon. Tutqanog'i Как bor. Reaksiyaga tayyorlanadi-da, shunaqa qilib qatdan chiqsa ham. Yomon o'ynab qo'yishadi. Mashaqa. Aka ovozi ham chiqib ketadi o'ynagan payt. Shol, shol. Shol. Yo, ya ana barmoq bosadi-ku. Barmoq bosadi. Terlaganda. Terlaganda. ha. Nechi baho beryapmiz? Ekranga bundan Nechi baho beramiz aka? 10 ga men 7 beraman. 7 man. Men 10 berdim. Man clutch qilganiga men ham 10 beraman. U to'rttasiga qarshi chiqib O'shada bergan. to'rttasini urdi bu yoqda. Ha. Qochib qochib. Gap yo'q. Oxirgisini yana shou qilib M24 da urib berdi. Gap yo'q, молодец. Ha. Keyingisi. İşte topun ayağı vedası, sonrası Pichoqni otib o'ldirsinmi? mermi edası. Voy! Qanaqa? Aka bor, bizani mana игрок mana Nepaldagi bo'lgan turnirda ham o'sha pichoq otib o'ldirdi. Yo'q, bo'lishi mumkin. Bor. Tushgan yo'q, samoda edi. Havoda edi. Samoda edi. Voy O rost. Qo'yvor, iltimos qo'yvor. U tushgani yo'q, mana shu osilib keldi. O'shani urdida, endi tushayotganida yerga. Hali tushmadi-yu. Shu urdida, joni ketadi. Ketdi. Nechi berasiz? 10 beraman, конечно. 9. Mana 9 berdim. To'niymi? Ha, Tommy bo'lishi mumkin. Ha, nok bergan. Ha, yo'q, bitta turnirda o'ynagan ekan. Qanaqa bu uzoq? Ko'rdingizmi hozir? Yo'q, ko'rinmay ketdi anu kartada. Teksturada o'zi. Чисто bu. 515 metr. Oho. Jallod qanaqa? Чисто удача. Ana ko'rinmay qoladigan pozitsiyaga o'tib bo'lganda, teparog'iga o'q otgan, o'q borgan. O'shangacha hisobga olgan, o'q pasayishigacha. Maksimum PUBG'da necha metrga Mana qarang, mana qarang. Bular oladi. Hisobga siz shunaqa deb o'ylaysiz mana. Yo'lga otmayaptimi? O'ziga otmayapti. Tushundim. Yo'q, juda bilib otgan yo'lda urib PUBG'da. beraman deb. Bo'ldi, xo'p, necha beramiz? Endi чисто удача lik uchun 6 beraman. 6. 8 beraman. Bola Yetti молодец. Berdim man. Молодец. No, Tommy chiqdi. 500 metrligi uchun. Chiqdi. Ha, Qayerda chiqdi? Turnir ekan, Ana. qanaqadir Tommy mana. Tommy urib ketdi. Bitta turnirda o'ynashgan. 515 metr kichkina masofa. Xo'sh, evet, ichidamiz. O'zbeklar ekanmi albatta. Voy ko'tarmadi, ahmoq. Voy! Qanaqa? Tushundingizmi nima qilganini? Qanaqa? Sakragan payt yelkaga oladiganni bosib yubordi, havoda olib ketdi yelkasiga, sherigini ham qutqarib ketdi. Mo'rlik ichida. Ko'rdim uni, men tushundim. Tak, boshidan bitta. Ya, вообще нереально. Qarang, qarang. Ko'tarish animatsiyasi yo'q. Bor, ko'tarish animatsiyasi bor. Ya, yurib ketdi. Sakraganida bosib yubordi. Ulgurib qoldi sherigini ko'tarish. Молодец. Jallod, молодец. Qoyil. Uni ham kutmagandim man. 8 beraman o'shanga. 10 man 10 beraman. Men 9 berdim qutqarib qolganiga 9 sherigini. mana. Ha. Xo'sh, pulemyot streamer akamiz urmoqchi. Nemetga kirib ketadigan anaqa. Hozir mashina bilan kirib keladi orqasidan adashmasam. Ha, anu Dragulaga olib ketmoqchi, короче, yana bitta bossga borsa bo'ladigan anaqa ochdida bu hozir. Teleport. Ha, bossga ketadi endi mana. O, granat otib ketdi. Oha! Necha metrligini tasavvur qildingizmi? Hozir mana ikkinchi qarab turing. 8000 metrmi? 8234. Nima, qachon tashlab ketdi u? Granata. Короче, granatani tashladida, o'zi orolga teleport qilib yubordi. Tushundingizmi? Ana ular kelgan joyda granataga kelib qolgan timing. No jallo. 100% kelayotganini bilib turibdi. Подставной. Да, подставной, lekin qilish anu timing ushlagan. Bombani, anu granatani Ne? timingini. Bu nechta dubl bo'lgan ekan? Yo'q, Balki, ну endi manga yemadi. 7, молодец. Men 7 berdim bu bolaga. 5, 5. 6. Подставной ni ham qilish o'zi emas, aka. Endi повтор lar nechta bo'lgan? Молодец, lekin. Yo'q, mayli, lekin qildi-ku. 7. Tamam. Молодец bola. Men baho bermadim, keyingisi. Lekin bu rekordda. Akalar, bu previewga nom chiqdi. Previewga 8000 metrdan qanday qilib urdi 4 kishi? Wow. Granata bilanmi? Granata bilan. Grena deysizlarmi sizlar ham yo Grena, qanday deysizlar? Grena. Grena deysizlarmi? Keyingisi. Ha, bu endi ishchi bor. Ancha ishchi bor. Bu bilmadim nima qilgan. O'zi ham bilmadi nima qilganini bu aka bu. Men вообще tushunmadim. Bu montaj bor buni ichida deb o'ylayman. Mototsiklda kelayotganda sakradi, havoda ketayotgan paytda haligi bagiydigini o'ldirib, yana Yana o'rniga o'tirib. o'rniga o'tirib, u bilan lobbiga chiqib, Fantastika. обед qilib birga. Nimalar bordagi? Tushunmay qoldim. Qarangda, qarang. Yo'lda bunaqa harakatlar ham qildida, ulgurdida, tushunyapsizmi? Man короче shunchalik tezman. Lekin bular kelishib olishi juda ham невероятно yana. Ha, Bu rossiyalik, bu pokistonlikmi, qatlik? Bayroq qo'yib olaveradi. Bunga baho bermadik, chunki tushunmadik nima bo'lganini. Keyingisi. Streamer ekanmiz. Karbonda, ya'ni bitta o'qda ikki kishini Ha, qilib, u yerda bitta kishiligini ham men ko'rayotganim yo'q. Endi mana mashinani, mana qarang, O'ta mashinani kishi borligini men endi tushunyapman men. Mashina ketayotganda mashinani ichida nimadir bo'ldi, ikkitasi o'ldi. Mashina mana bunaqa ketyapti. Oldida o'tirgan bilan orqasida o'tirganiga o'q mana bunaqa kelganda, tushundingizmi? O'q ikkitasini uryapti bitta o'qda. Bor, mana shunaqa man Amer, AVPlarda hozir shunaqa qilib qo'ygan AVMlarda. Abdulaziz, PUBG Mobile'da. bundan sal yaqinroq turgan mashinani baloniga tegizolmay yurganman. U ikkita odam uryapti. Bular shunaqa bo'lib ketganda, aka, menga o'xshab o'ynagan. Ano, bekorga emas-da, ano, da o'ynayotgan paytimiz devordan bundoq qarasa, mana nuq qo'yib yurgan bo'ladi. Rostdan shunaqada. Bor, shunaqa kuchli o'yinchilar bor. Stop. Tankani hayotga bo'lgan qiziqish so'ngan o'sha o'yindan keyin. Afg'onistondan ekan. Boshqa kirmayman deb. Брат, Afg'onistondan. O'zbeklarda ham bor, lekin Ha. bor aka. Aka, bularda anaqada. Afg'onistonda Ha, ular tabiiy. Sekin ko'rinadi-da bularga kadrlar tushyapti. To'g'ri. Bosing, bosing. Keyingisi. Ot minib ketgan. Ikkitasini ham. Indamay turing, ot tez uradi. Sakrab. Sakrab. Ataylab sakrayapti aka. O'tirganda ura olmagan, endi hozir hed uradilar. Qarang, hozir otni ursa. Aka, ot bilan birga urdi buni, ishoning. Bilmadim, bu videoga ham baho bermaymiz. Lekin 15 ta Nima kilo bor jalkami sizga? Yo'q, anaqada uyushtirilgan bo'lsa endi biz Yo'q, qanaqa burishtiriladi 226 metrdan. 9 berdim bu videoga. Men o'ylamasdan berish kerak siz ham bunga. bering bo'lmasa. Bering taka. Bering. Berma. Yo'q, bering taka. Bering, bering. 7. 7. 8. Mana o'rtacha o'sha 8 berdim. 7 9 7 8. Pastda bular ko'ryapsizlar. Keyingisi. Turnir qanaqadir mablag' kecha chiqdi shu turnir. Qanaqa? Otdimi o'zi? Otdi. Ikkita o'q otdi, nok berdi. Joni kam bo'lganda. Ha, uni joni kam. Yonmas, Yo'q, hit kaska ham berdi bo'lmagan lekin. ekan. Hit berdi lekin. Ikkita o'qi ham hitga ketdi lekin. Молодец, gapi. Молодец. Молодец. Chiroyli даже. Вообще чёткий. 6 baho To'rt beraman. qo'yaman. Pasayib ketdingiz siz. Joni past kam Hazil, bo'lgan hazil. bo'lsa-chi. Zo'r, Joni kam yaxshi. bo'lsa. Joni kam bo'lsa ham baribir hit Qancha daraxt orqasidan uryapti. Men 7 berdim. Slep uryapti, Молодец. men 6 beraman. 7. bo'ldi. 7. Bo'ldi. Yo'q, sizlar bitta narsani hisobga olinglar-da. Bu qani ko'rayotgani yo'q hech kimmi? Чисто lucky demoqchi. O'shaning uchun-da, o'shaning Taxmin uchun. qilib otib ko'ryapti. Mana shu yerdan pik qilsa urib qo'yaman deb otyapti. Uryapti. Bolani o'zi ham ketib qoldi. Mana. Uchrab ketib qoldi. Ha, mana uni kadri. ندوس اي حاجه، ندوس امسح امسح كله ما تجيبوا حيسلمنا. اي بلا امم متحده بلا اتحاد اوروبي بلا fucking في اي دوله. Shuncha nuk bor ekan, qarang. Kayf. Mazza. Hammasi bunga yoziladimi? No. Buni qilgan. Uch qilgan. Voy, portlamadi. O'ldirib yubordi, portladi. Buni ko'rdim man shu turnirni. Qarang, granataga uchmasdan havoda buni urib qo'yadi. Spray, mas tá difícil. Poyezd granata portlamasdan oldin bu уже chiqish animatsiyasini bosib qo'ygan. Bosib qo'ygan. Уже portlagan paytda chiqib keldi. Grena bunga ta'sir qilmadi. И buni otib o'ldirdi. Yana Agar turnirda turnirda bo'lsa, u legendar. PMCL. 10 baho. O'ylamasdan. Spray, mas tá difícil. Hamida PMCLda bu man qayerdadir ko'rgandim lekin. Просто 10. Montaji ham yorib tashlash. Gap yo'q. 8 menga. 10. Pastsizda ko'rdingizmi? Pastsiz. Yo, pasu, lekin Juda men bir past odam. Man Jalka, ikki berib yuborish Yo, jalka. Jalka. 10 deya olmadim men bunga, to'g'risi. Men 10 deydigan narsa emas. Tan olasizmi Shuning uchun pastligingizni? O'ringa qarab qo'yish kerak-da videolarni. Siz o'larni birinchi qo'yib, keyin mana bularni keyinroq Aka, qo'yasiz. hali chiqadi, hali bundan ham o'lari chiqadi. Voy, ana u qaramasdan urdi, qaramasdan uchib kelib tepada yana. Bundan ham Otib zo'rlari. o'ldirgani bundan zo'rroq edi. Voy. Bu Aka, turnirda qilyapti aka. Hamma shunaqa kuchli o'yinchilarni ichida qilyapti. Tasavvur qiling, u ham turnirda o'ynayapti. Ha, u bunaqa o'ynay olmasdi. Mayli, turnirda. Qilsa keyin beramiz. Bu hali siz o'ynaydigan. Vov, va. To'q to'rttasini. Alo bor, unda tarelkadan qo'yib qo'yadi. 15 tasini otib taq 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 tashlaydi. O'sha Oxiri o'qini ham o'qib turib. O'qini ham, patronni otib turib, patronni uradi. O'shanga o'xshab urib tashladi. Havoda urish.